Biz Sirius maktabining 10-sinf o'quvchilarimiz. Bizning darsimiz ertalab soat 8:30 da boshlanadi. Maktabimizda 1-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan o'quvchilar ta'lim olishadi. Maktabimizda ingliz tili fani chuqurlashtirilgan. Bizga malakali, mahalliy va xorijiy o'qituvchilar dars berishadi. Hamda o'quvchilarimiz uchun IELTS mock testlari tashkil etilgan. Maktabimiz matematika va rus tiliga chuqurlashtirilgan. Biz har yili respublika va xalqaro olimpiadalarda muntazam ishtirok etamiz. Chorak yakunida bilimlarimizni tekshirish uchun imtihonlar olinadi. O'quvchilarimiz o'z vaqtlarini samarali va foydali o'tkazish uchun maktabimiz kutubxonasiga kelishadi. Bizning maktabimiz kutubxonasida chet el adabiyoti va milliy adabiyotlar mavjud. Bolalarni sog'lom va tetik o'sishlari uchun jismoniy tarbiya darslari faol va qiziqarli o'tkaziladi. Hududlardan kelgan o'quvchilarimiz uchun yotoqxonalar mavjud.